Hello YouTube'lar, sizlar bilan birgalikda men Vizer. Kanalga xush kelibsizlar. Do'stlar, bugun videomizda sizlar bilan Greeny bir o'yinni o'ynab, mazza qilib dam olishga harakat qilamiz. Do'stlar, videochamiz boshlashimizdan avval doimgidek eslatib o'taman, kanalga obuna bo'lib like bosishni unutmang. Xo'sh, do'stlar, bugun men yolg'iz emasman. Men bilan Warden Craft. Warden, salomlashing. Hello YouTube'lar, sizlar bilan birgalikda Warden va Vizer. Mening kanalimda emasu, lekin Vizer kanalida. Vizir boshladik. Xo'sh, boshladik endi. Bir o'yapmiz endi Greeny bir. Ha, hozirgina aytdi, sizlarga qiziqdim deb. Ha, obunachilar o'zidan nima gapdi? Hammasi tinchmi? Chekka-chekkami hammasi? Xo'sh, bizada hammasi yaxshi. Nimada qochamiz? Vizir. Siz nimada qochish yoqtirasiz? O'shundan qochib beraman, ayting. Quduqda qocha qolaylik, pastda. Ha, urumchi xonasida. Podvaldanmi? Ha. Mayli, podval bo'lsa podval. Katta xonaning teshigidan ham qochib ketishim mumkin. Xo'sh, mana o'yinimizni ham boshladik. Kampir mashina tagida chiqib qolmasa bo'ldi. Xo'sh. Kampir. Kitobni oldik. Book. Qatta sana shoptalar. Mana chaqirildisi yo'q. Hech qatta bo'lmaydi. Qo'ydim qo'rqib chalib, bitirdi deb qolmasa yana chap tarafda. Kelmaydi, xotiramay. Vay, presko. Greeny bormadi o'zi? Greeny bor. Ye? Avar bo'lmaysizlar? Ana, ketdi. Tepadagi uxlab chiqyapti, yo'q nima? Aytib olib ketamiz. Hech nima yo'q. Tars tutdi. Xola yo'q, tepaga. Tepaga chiqib ketamiz, kitobdan. Xolasini, hammasini, tog'asini hozir qo'lizini. Buni buzi, buzini buzi, buzidan keyingi buzi, avlodidan avlodidan hammasini ko'rsatib o'tamiz. Ye? Qayerdan ko'rdi bu jaftol? Mana. Nima bor? Nima bilasiz kerak? Nima edi bu? Quduqdan anaqasi. Narsasimi? Darsi bo'lsa kerak edi bu degani. Ha. To'g'ri topdim. Kapir bayqa chaqiramiz. Ochilaman, men Greeny badumcha yaxshi bilmayman. Ha, aytgancha hozirgina Greeny uchun chiqarmoqchi edingiz, va'da endi chiqarasizmi? Chiqar. Balki Wi-Fi'ga borishim kerak. O'zim ham aytib yetmaydi. Bayda chiqamiz obunachilar. Obunachilar shuncha harakat qilyapmiz. Tushar mana qa. Unutmanglar, hech qachon. Xola kelmayapti-yu. Ha. Xo'sh, quduq dedingiz, quduqqa harakat. Endi. Bu zananasini anchadan beri bajarganman. Amas, qiyin bo'ladi. Quduqdan qochish. Ronni 20 minut bo'lishi ham mumkin, obunachilar. Shu bois uzr bo'l, uzr so'rayman, vaqtlarni o'tgan bo'lsam. Xo'sh, quduqdan nima chiqar ekan obunachilar? Ha, o'la. Nima chiqdi? Mashinaga kelgan narsa. Faqat mashinadan qochdi. Oho, avtomat. Birinchi qism. Uchta qism bo'lsa bo'ldi-ya. Birinchi joyda avtomat kerak. Special key. Nima edi? Tepada o'rgimchak qoldi. Mayda o'rgimchak bor. O'sha. Mana birinchi qism. Ikkinchi qism bo'ladi. Uchinchi qism nimalarda bo'lishi mumkin? Mana ikkinchi qism. Ko'rdingizmi? Bular joylar o'zgarmasa kerak-a? Joylar o'zgaradi? Nima deyapsiz? Siz bilan Greeny o'yinida o'tganimizda ham o'zgaradi-yu? Bilaman-ku o'zgarishini. Har doim o'tgan videoda ham Greeny bir o'ynadik. Undan ham chiqdimi? Kitob ham shu yerda chiqdi, bu joydan. Qatar qatag'atandan qo'rqdi. Kampir. Qatta qoldi bu miltiqda yarimi. Ayiqni kechirasiz. Atdi kerak. Silindrdan o'ldirish uchun kerak. Bular silindrdan bormi? Ruhi bor. Faqat bizga ko'rinmaydi.
kampirlarga chaqirdingmi? Ha, special kelganini qilib turamiz. Qo'y turamiz. Biz tekinga chiqamiz. Matritsi o'sha qurboq emasmiz biz. Qayerdan kelaringni? Voy, preska. Voy, preska! Voy! Ketma, ketim qolib qo'y. Qattan bo'ldi. O'ldimmi? Bildi-ju. Birinchi kun ketdi ju. Men o'zim qochmaysiz qolib qo'ydim. Qocholmadim-da, anaqasini shomadim. Nuqtasi ham kichkina bo'lib bechalan. Day number 2. Mayli. Qo'lim nimaydi? Hozir. Obunachilar, biz yangi videolar chiqaryapmiz. O'zimiz yuzimiz chiqardik. Hozir. Instagram oshirsak, o'zimiz yuzimiz ko'rsatamiz obunachilar. Yetmasa ham ko'rsatamiz. Mayli. O'z kommentariyangizni yozib qoldiringlar. Iltimos. Urunchi kromasi kerak-ku. Yo'q, kromaydi. Hozir chiqarolmay degan qilamiz. Kampir kelishini kutamiz birinchi. Nega aytayim? Nima? Mayit taraqlab ketadi. Keyin biz qochib ketamiz. Shu kampir kelib kelmaydi. Bo'rining gapiga quloq ko'rinadi deyishadi. Karki katta. Nima edi hozirgi? Tarus. Nima kerak edi? Kesishida. Balon. Ha, bo'ldi, kampir kuni bitdi. Kampir kuni bitdi, biz vardan. Nega? Bu zarnasin bilaman-da. Ya, nima nechta narsa ketadi o'z pastiga? Hoppa. Buni olamiz. To'lichi qo'yib ketibdi. Ha, ko'rmay o'la, ko'rmay o'l. Taqa sakraymiz endi. Riski buriladi-da mana shu kampiri. Karkida ochsa nima chiqadi? Tiqir-tiqiroq olsa nima chiqadimi? O'rgimchaydan? O'rgimchay mi bu suvdi? Bir bunkay. Qayerga edi o'zimi? Bu kampir kelyapti, tut bo'ldigan. Nima deys hozir? Vepinga qay tarafda deyapman? Mana hozir o'rgatib o'taman. Arbalet ukoli arbalet edi. Ha. Mana. Ana. Mana. Kampir kuni bitdi o'zi. Hozir to'g'ri kuti yarim bo'lsa, mana sal uxlaydi, to'shakka yotqizib qo'yamiz. Biz ishimizni qilaveramiz. Qolaqa qilish qolasa. Mana. Mana, nasibino. Endi o'qib bersan endi shaftali. Shaftalija. Avtomat 2 minut 3 sekund turadi, 30 sekund. Tush qo'y. Soxta ekan. Soxta emas, mana to'sib turibdi. Mayli tez harakat qilaydi, qochishga. Birinchisi nima chiqargan? Scroll driver. Atyorka. Atyorka. Nima chiqarkan o'chidan? Playhouse ga chiqsa kerak. Balki. Safety kaldi. Kaltmagan kelaveradi endi o'rinma-o'rin. Opa, YouTuberlardan ham kelaveradi-da, internet yoqib qo'yadim hozir. Vardenna, bu narsa tortishim kerak. Kesadigan. Bu kelaveradimi pastga? Ha. Ra wa wa a ra ma ra ma ma. Shuna o'ylab ketdim. Tezartagi yo'qib qo'ydi tepasiga. Hatto switch bor. Nima qoldi? Men bilmasam siz. Arbaletda. Arbaletda olib mana kunni ko'rsatish kerak.
qilading. Urunchi olsa o'lmaydi, urunchi olsa. O'lmaydi, mayda ham urunchi bor-da, lanati. Agar green bir o'ynab qo'ysangiz. O'rganishim kerak green bir. Bitta green bir qoldi sizda. Green uchun ham green ikki o'ynadim. Mana. Hali urunchi. Urunchi yo'q qo'ydi bo'ldi. Ay, ola, ola, ola. Nimao? Qush ovqati. Qush taomi. Nima kerak endi? Yog'och kerak emas qo'shishdi. Mana shu grinni ichsan ham qiyin u. Nega grinni shvar qilgan tog'on qo'lda avtomat bo'ladi, ikkita bo'ladi ular. Kampir qatta qoldi. Uyga tepada ko'rgandek bo'ldi. Yo, yo'q ekan. Mayli, ishimiz qolaveradi. Sal qoldi. Ramaydi. Qo'y, qo'y, buni qo'y. Endi biz metik chalgan joyimizga tushamiz. Spider key. Ham mana qoqil-qoqil yuribdi. Shu qoqil-qoqil yurgan menga yoqadi bu narsalar. Sizlagach. Xo'sh, metda ish nima yo'q? Katta tom narsa tashib ketardi oldin quduq ichiga. U mashina mush qo'yadi. Yo'da hardam chiqarsa kerak narsalar. Birinchi narsa nima ekan endi? U topamam yo'mo. Bolg'a. Eng asosiy narsasi. Hech nima yo'q. Bolg'adan tashqari. Chiqay, shoftalar baytadan bor ekan. Osh. Go'sh. Pu. Go'sh nima kerak edi? Morg'unchiga berishga. Boya tepadagimi? Ha. Ikkita o'rgimchi bor. Qodira. O'zing emas. Kirsak, kirasan endi. Vo! Nima u bu? Tayoqmi? Ha. Nay taraf ko'tsa bo'lardi ham unda. Padvaldan qo'shish uchun eng kerakli narsasi. Kerakli narsa o'zi faqat arma aylanmaylar, labirint xona ekanda o'zi ham. Buni endi bundoq qilib tashlab o'tamiz. Katta opam ko'ringanda edi. Ostigiladimi? Ha. Kampir kemizi bo'ldi endi mashki. Og'iz deshdi. Uxlab o'tdi-yu, yana turdi-yu. Nech narsa qoldi yana? Xo'sh, anaqani topdik. Qaychini topdik. Bo'ldi, bitta kalit qoldi. Qaysi kalit? Ruslan Patkulovga. Qatta qoldi bu Ruslan Patkulovga. Ruslan? Ruslank. Xalatda ana narsa. Nima deyapti? Bu qaych. Intelingiz. Mashki opchira qoldi. Katta xola yo'q. Hammasini shu yerga tushamiz. O'sh, sift kalta yadalab kelamiz. Bizda muzika aytibsiz-chi, obrasa zerib ketdi. Qaysi qo'shiq aytib beray? Farqi yo'q. Ye, kampir tevichka. Yine kirayapti. Yana qat narsalar bor. Yana narsa bor edi, skrodar yo'q joyda narsa bor edi. Balin. Ovoz chiqardi. O qanaqada? Ha, bo'ldi, ana o'rgimchida bo'lish kerak.
Orjinal deb ba. Qarag'ada. Qarag'atdi tepadan. Mash atrofda. Kampir burdi. Vay larada. Nima gap? Pardon. Qasir ketar. Oyog'im sinmaydi o'zi buni. 2 sekund kelsak alan qilamiz. Xushdan ketamiz. Hech nima yo'q. Maytda qara. Xo'sh, ko'rilchi. Voy, aytdim nima ya, Ruslan Patkulovga. Mana Ruslan Patkulovga. Qale. Bega chaqiramiz kampirni. Endi katta xolamdan qayki gunlarcha. Oğlum çala tutamaz mı? Hmm. 2 saat anda kılamız da vardı. O yakı otuş kere, beka otuş kere, orkasını karak kuladı. Hut düşünün arkada videonun çözülerdi yani. Ha o katta sen girese. Katta kulat nasıl da? Kuruşla öldürdü mü? Hmm. Ye. Yeah. Aynen. Kurduyuz mu bakarşı? Ana Şamil'im yaptı. Şamil'im. Tırış çıkarayla. Aynen titay. Vur gülü titay. Yıkalıp getin gözümle gözümle. Şurada durmayın. Durmayın. Kete kalı indi tıbaki çık git. Kurun yattım şiddet. Ha bana o yok. İyi. Bana. Vay pırsıkı durma sen çeyinde. Tur yıkal bir adam. Ket. Yıkal. Ya şükür kalı şiddet. Ketmeyin. Yo'y. Men shomiyman. Men hech qachon shomiyman. Chunki bu yerda chiqib qoladi to'g'ri. U ham bunaqa ekan, bu ham bunaqa ekan. Hamma yer labirint. Esi to'g'ri tarafdami? Ha, to'g'ri ketasiz. Chapga mi, o'ngga mi farqi yo'q, buraveras. Devor narga ketdi. Mashi deb qo'yaman. Kirman, lekin mani kiyim yomon qotyapti. 9 ayam qaytdi-da. Ux, eshitdingizmi? Yomon ostimni ko'p chiqardik. Chen kutser. Kutdingiz bizni? Yo'q. Bu tarafga qo'yina bu tarafdan kelmaydimi? Yo, bu yoqqa o'tib ketdi xona. Nima gap o'zingni ham yo'qolib ket, ko'zimga ko'rinmaylar. Kesib olay, oyog'ini qaychidim. Qaychilik kesardim, lekin bu o'yinda ketdi. To'g'ri ket, iloji bo'lsa meni ko'rmay. Iltimos. Chapga burul, o'ngga burul. Voy rahmat. O'ngga burilganing uchun. Mana o'sha podval. Men kira olmaydimi? Yo'q. O'zaro majlis. Ye, o'rgimchi qan. Voy, biroz qattaki qatki ketib qoldi bularda. Xo'sh, varri. Endi ko'rsa siz o'n tomonga, men o'n tomonga qaramaysiz, siz chap tomonga qarang. Davay. Xo'sh, mana ikkalamiz ketyapmiz. Ulg'ramizmi, qochishga ulg'ramizmi? Ulg'ramizmi? Nima ulg'ramiz ekanmiz? Ana Shaftoljon kelib turadi. Kep qolsa zo'r bo'lar. Qar ketib qoldi bularni. Kitorasan, kitorasan. Tavakkal qoring. Tavakkal qilolmaymanda bu o'yinni. Tavakkal qilsam oz ko'zim yonidan chiqib qoladi. Men bu o'yinda Granny birni tavakkal qilmayman hech qachon. Ovor bo'lib o'tirmaydi. Ana. Yaqin keladi. Ha, mayda keladi, shaftol. Endi biz Ruslan Patkulovni olib. Shaftol.
ishxonasiga o'zimga uxlamaysanmi uyingga borib. Uy, lanata. Ovozi qaranglar, g'alati musiqa. Bitta mana qoldi obunachilik, uzi. Uni borsa, kim borsa tugaydi. Yana bir bitta bor kelsa. Iltimos o'ngga burul, o'ngga burul. Voy, yana ko'rdi. Ko'r qoldi. Endi chekib borayotgan paytda. Chiqmay turing. Ya, chiqib poylab turish kerak-da. O'ngga burilsa endi. O'ngga burul, iltimos endi. O'ngga, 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 o'ngga. Rahmat, topa xonim. Bana zippida o'tkazamiz. Video 21 minut o'tib ketdi. Bitta tosh yog'ochga kelsa bo'ldi. Endi qara tosh kerak. Ye. Bu biz jinni qayaptimi bu? Nega? Hozir nima aytki burilib ketadi lanati. Bu qandaydir bug bu. Uf, mana. Eshitmadi o'zimiz ko'rmadi. O. Takel. Uf, mana qochdik obunachilar. Qaytdi. Ana, tada, obun. Barda? Men ketgan damlar. Qochdi o'zi, bo'pti. Biz ketdik. Mana. Voy. Va? Nima turish bu? Yo, kirgan qana. Arbuzina yo. Voy, bahona men ko'z oldingizda qochib ketdimmi men? Ulgurmay qoldingiz meni tutishga. Mana zend. The end. Mana video tugadi, obunachilar, sizlar bilan Vardian hamda Vizer bo'ldi. Hammaga omad. Xayrlashing endi. Xayr, obunachilar, kanalga obuna bo'lib like bosishni unutmang.